Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz obunachilarim, sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov. 2021 yil 7 aprel haftaning chorshanba kuni. Hozir yo'ldosh ko'chasi. Sovetskiy ko'cha. Tuman Fazıl Yoldaş Köçesi. ATS Telefonga aylangan nomida ko'chda ham bir katta to'shqa ko'chib kelgan yonida. Azobunachilarim, videoga qolmasa, videoga bitta like bosib, kommentariy yozib, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.